Endi quyidagi matnlardan berilgan masalalarni ko'rib chiqamiz. 10-masala. Radiusga teng vatar uchidan aylanaga urinma o'tkazilgan. Urinma va vatar orasidagi burchakni toping. Xo'p, rasmni chizamiz. Aylana. Radiusga teng vatar, demak, radiusga teng vatar ham o'tkazamiz. Bir ta vatar o'tkazaylik, mana radiusga teng vatar uchidan aylanaga urinma o'tkazilgan. Bir ta uchini olamiz, ikkita uchi bor. Bir ta uchidan aylanaga urinma o'tkazamiz. Yana urinma o'tkazdik. Urinma va vatar orasidagi burchakni toping. Bir ular orasidagi burchakni topamiz, mana x ni topamiz. Endi masalani yechishga o'tamiz. Aylananing markazi bilan mana urinish nuqtalarini tutashtiraylik. Masalani shartiga ko'ra mana bu radiusga teng. Demak, mana bu 3 ta kesma bir-biriga teng. Demak, bu yerda teng tomonli uchburchak hosil bo'lar ekan. Teng tomonli uchburchakning burchaklari 100 burchaklari 60 gradusdan 60 gradusga teng. Ya'ni har bir burchagi 60 gradusga teng. Demak, xususan mana bu markaziy burchak ham 60 gradus ekan. U holda mana bu yoy ham 60 gradus bo'ladi. Markaziy burchak necha gradusga teng bo'lsa, unga mos yoy ham shuncha gradus bo'ladi. 60 gradus bo'ladi. Endi burchakni topamiz. Urinma va vatar orasidagi burchak bu burchak ichidagi yoyning yarmi bilan o'lchanadi. Bu yoy 60 gradus, demak x uni yarmi 30 gradusga teng ekan. Shunday qilib urinma va vatar orasidagi burchak 30 gradus ekan. Xo'p, navbatdagi masalaga o'tamiz. Dastlab masalani o'qib chiqamiz. 4 ta nuqta aylanani yoylarga ajratadi. Yoylarning uzunliklari mahraji 2 ga teng geometrik progressiyani tashkil qiladi. Shu 4 ta nuqtani ketma-ket birlashtirish, tutashtirish natijasida hosil bo'lgan 4 burchakning diagonallari orasidagi eng katta burchakni toping. Demak, aylanada 4 ta nuqta olingan. Hop, aylana olaylik. Bu 4 ta nuqta olingan. Mahraji 2 ga teng bo'lgan geometrik progressiyani tashkil qiladi. Xo'p, demak, bittasi bu yerda 2, bunda 2 marta katta, 2 marta katta. Demak, mana bunday qilib chizamiz. Mana 1, mana bu nuqta, mana bu nuqta va mana bu nuqta. Agar buni x desek, bu 2x ga teng. Va bunisi esa 4x ga teng. Nargisi 8x ga teng, 8x. Demak, aylananing uzunliklari yana bir marta o'qiymiz. Yoylarning uzunliklari mahraji 4 ga teng bo'lgan va mahraji 2 ga teng bo'lgan geometrik progressiyani tashkil qiladi. Demak, mahraji 2 ga teng. Demak, bitta yoyni x desak, 2 ga ko'paytirishdan kengisi hosil bo'ladi. Buni 2 ga ko'paytirsak, buni uzunligi hosil bo'ladi. Buni 2 ga ko'paytirsak, 4-sini uzunligi hosil bo'ladi. Tashkil qiladi. Mana bu yergacha demak ifodaladik. Shu 4 ta nuqtani ketma-ket tutashtirish natijasida hosil bo'lgan 4 burchak. Demak, ularni tutashtirilibdi bu nuqtalar. Ketma-ket tutashtiramiz. Hop, mana buni tutashtiramiz. Va buni tutashtiramiz. Natijada biz 4 burchak hosil qildik. Hosil bo'lgan 4 burchakning diagonallari orasidagi diagonallari uni diagonali orasidagi eng katta burchakni toping. Mana 4 ta burchak hosil bo'lyapti. Shu burchaklardan kattasini toping. Mana bu ikkitasi bir-biriga teng, bu ikkitasi bir-biriga teng. Mana kattasini topamiz. Diagonallar orasidagi. Endi masalani yechishga o'tamiz. Biz bularni yoylarini gradus o'lchovlarini oladigan bo'lsak, ular ham xuddi shunday tartibda geometrik progressiyani tashkil qiladi. To'la aylanish burchagi 360 gradus. Shu sababli bularning yig'indisi 360 gradus.
Yani x koşu, 2x koşu, 4x koşu, 8x, teng 360 gradus. Bundan 3, 7, 15 x teng 360 gradus. X teng 360'ını 15'e bölmemiz. 15, 36, 2, 60, neçe de 4 de var. 24 gradus. Demek x 24 gradus eken. Bana bu yoyunu, yoy 24 graduslu yoy eken. Hop, şimdi yani diagonallar arasındaki burçayını tapamız. Kaysi burçak katta buladı. Bana bu burçak. Kediler bunu alfa bilen belgeleydik. Bu 8x koşu 2x taksım 2 geteyin. Alfa teng 8x koşu 2x taksım 2. Demek bu 5x geteyin eken. Bana bu burçak x koşu 4x taksım 2 geteyin. Yani mesela bunu beta deyip yazadigan olsak. Beta teng x koşu 4x taksım 2. Yani bu 5x taksım 2 geteyin. Demek 5x bana burçak katta buladı. Bana burçak, alfa burçak, beta burçaktan katta. 5x, 5x taksım 2'den katta. Demek alfa burçakını topamız eken. Alfa burçak 5x geteyin. X'nin oranına 24 gradusunu apelip koysak. Demek alfa teyin buladı. 5 köpaytırı x. 5 köpaytırı 24 gradus. Teng 120 gradus. Demek tört burçak diagonalları arasındaki en katta burçak 120 gradus. Bu burçak bu burçak teng. Çünkü onlar vertikal. Demek katta burçak 120 gradus teng ekan. Yani.